Zamonaviy dunyoning talablari keskinlik va xavotirlikka olib keladi va bu yerda tinchlanishning o'zi yetarli emas. Yetarli. Avtopilot rejimidan voz kechish vaqti keldi. Bu yerda va hozir diqqatni jamlash va to'liq hayot kechirish vaqti keldi. Bunda sizga Happy darajalar yordam beradi. Aynan shu mahsulot sizning hayotingizni yanada ravshan, baxtli va qulayroq qilishga qodir. Samarali tabiiy ingrediyentlarning mutlaqo noyob kombinatsiyasi diqqatni jamlashga va ongli ravishda yashashga yordam beradi. Diqqatni xayolot dunyosidan haqiqiy hayotga o'tkazadi. Happy sizning e'tiboringizni yaxshilaydi, atrofdagi hodisalarga xotirjam munosabatda bo'lishingizga yordam beradi. Happy bu sizning to'laqonli hayot sari asosiy qadamingiz.